от жизни богом пользу, а поймай мой вайп использую. Улыбкой забери печаль. Порш Панамера, океан по колено, что за манера, танцует Макарена. А то его вида, внутри все кипит, да. Что будет, если поцеловать? Что? Эй-о, ла-ла-ла-ла-ла-ли. Assalomu alaykum hurmatli azizlar, biz Ulfatlar kafesiga kelganmiz. Bu yerda Umida opamizdan supurgan kunlarimiz tavallud ayyomlari bilan xursandchilik tabriklaymiz. Tog'ajonlari Baxtiyor akam, yangamlari Baxtigul opam, jiyanlari Shahzodjon, Shahnoza opam. Ajoyib sovg'alarni yetkazib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kech. Men hurmat va ehtirom bilan mana shu badiiy maydonimizga Umida kelib, Umida opa tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Sog' salomat bo'ling. Bugun sizga Izrail diyorlaridan, Rossiya diyorlaridan alangalik salomlar, sog'inchli salomlar olib keldik. Albatta tog'ajoningiz mana shu Baxtiyor aka. Kolegasi yengem reis Baxtigul opam ajoyib bir-biridan ajoyib sovg'alar beryaptilar. Aytdilarki, bizlarni katta qizimiz bu, jiyanimiz emas, o'zimizni farzandimiz bo'lib ketgan. Va shu bilan birgalikda kattadan katta rahmat aytamiz. Bizlarni farzandlarimizga qarab yurganlar uchun. Bizlarni ko'nglimiz juda-juda to'q. Bizlarni farzandlarimizni shunaqa inson tarbiyalayapti o'zi. Shunaqa aqlli, biz ishonganimiz uchun topshirganmiz. Bizlarni ishonchimizni oqlaganligi uchun bilan. Qolaversa mana shu ukalaringizdek bo'lib, jiyanlaringiz, Shahzodjon, Shahzodoylar, shu mana shundan joy bo'lgan gullarni berib o'tganlar, bitta qabul qilib olasiz. Albatta qarsaklar bilan birgalikda. Tavallud ayyomingizga muborak muborak bo'lsin. Sog' salomat bo'ling mana shu olis o'tganlardan. Akamlar, opamlar aytdilarki, o'zi shunday qaraganingizda kulib turadi. Har doim bir umr shunaqa bo'lib qolsa, har doim yuzida, ko'zida tabassum bo'lib tursa, hech qachon xafa bo'lishini xohlamaymiz. Hech qachon dard ko'rmasin. Har doim sog' salomat bo'lsin deb mana shu Baxtiyor akam. Qolaversa Baxtiyor akam siz uchun ajoyib tilla uzuklarni berib o'tganlar. Bitta xodimimizdan iltimos qilamiz, albatta taqib qo'yadilar. Qarsaklar ovozni eshitilmayapti, albatta qarsaklar bilan birgalikda. Tavallud ayyomingiz yana bir bor muborak bo'lsin. Sog' salomat bo'ling. Har doim sog' salomat bo'ling. Hali bu hammasi emas, mana shu jiyanlaringiz Shahzodjon, Shahzodoylar aytdilarki, bizlarni opamizda yaxshi tilaklari, yaxshi niyatlari juda-juda ko'p turdilar. Ajoyib tortlar oling-u, ustiga shamchiroqchilarni yoqib bering. Yaxshi tilaklar qilib o'chirib bersinlar. Xudo xohlasa kelgusi yil tug'ilgan kunlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklarga yetishib yuradigan bilan endi mana shuni yoqib beraman. Bitta yaxshi tilaklar qilasiz, Umid opa. Xudo xohlasa kelgusi yil tug'ilgan kunlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib yurasiz. Marhamat. Tavallud ayyomingizga yana bir bor muborak bo'lsin. Sog' salomat bo'linglar. Har kuni shunaqa bayram bo'lsin. Endi mana shunday ajoyib bo'lgan bayramona tadbirni davom ettirsak, yaxshi qo'shiq qo'ysak, agar ko'pchilik xo'p desa, yaxshi qo'shiq qo'yamiz, o'yin kulgi bilan davom ettiraylik. Keyin undan keyin fotosessiya qilsak bo'ladi. Marhamat, yuragingizga o'tiboringiz, davramiz markazida taklif qilib qoling. Oh, you.
qarib shon qiyam olak shon Rahmat tavallud ayından yana futbol muborak bo'lsin. Sog'u salomat bo'linglar. Endi shunday chiroyli bayram bo'ladi. Damlarni albatta tarix sarvaraqlariga muhrlab chiroyli bir rasmlarga olaylik. Ham esdalikka qoladi, ham albatta Baxtigul opamga, Baxtiyor akamga yuboramiz. Marhamat, yaldagi davlat fotosessiyasi. Hey yo, la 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 la, lollipop, lollipop, yeah, la la.